Bütün kışlak ahlıdaki erkekler kurtarıldı. Aytken ki borup kızınızı kaytarıp op gelin. Bunu uysuz kaldırganı üçün balaları bilen o ayolunu hatta uzun ailesem kabul kılmagan da bu paytta o ayolda uzun tut olmagan da işimiz mümkün mü? Dadam içiden bütte bir yüke giyadı pijama. Onu içiden dedim hanımın için bıçak var dedi. Her gün iki kurun keladı da onamla vurup kim bıçakı kursat attı dedi. Tamaşana attı. Endişeli kilin çekirken. Kilin oşalarga hop buladı oycan. Keçirin ya oycan. Fakat yotla bugün yap şu eken de. Hop buladı oycan. Keçirin ya oycan eken de. İş şuna kalkın vaziyetten çıkayaptı de. Ünlü tarbiyası, maktab tarbiyasını kurmagan. Umumen hama tamamen kısılgan kızlar. Takdirini şu ergetikkenimden kiyin. Uşa uyda hizmetkor dedi. Uzunu erken his kıla olmagan. Kız bolası da kaysi şartlarga göre oyla kuradı. Kız bolanın uzudanın göre oyladagi ota onaları tez rokkını uşa kızdan kutulup koya kılsa. Nasoğlan münasebetten çıkış gerekti boyluysa mı? Yoki bu vaziyette yakşilasayan boladı. O küçükine bolalarda halayam uşalar bor. Şimdi ular usup erkek kişi bu yetişadı mı? Erkek ulardan ne mani kutuş mümkün? Kız bala erkek ona buladı. O ona anı hazırdan cabırlaş gerek emas. Hazırdan ne yakışık kuruş gerek. Türkiye'deki kelin bulaga yok yaptı. Şimdi bu gerek emas eken. Şimdi ne akıllı yaptı kelin? Kelin balalarını taşlap Türkiye'ye git yaptı. Çünkü cahil bilen. Eskilerde hem biz ota babalarımız diyen bulgen. Bana bu joy seninki, bana bu joy seninki. Bilmiyor musun? Hazır ne kadar yok mu diyeyim ben? Assalomu alaykum. Daryo podkastining navbatdagi sonida siz yoqtirgan, balki yoqtirmagan mavzu, ya'ni ayollar va qizlar erkinligi haqida gaplashamiz. Agar xabaringiz bo'lsa, 1923-yillarda O'zbekiston hududida ommaviy ayollar o'zini yoqib yuborish holatlari bo'lgan. Lekin oradan 50 yillar o'tib, ya'ni 1983-yillarga yetib, ayollar o'rtasida avvalgidan ham ko'proq tarzda o'zini yoqib yuborish holatlari kuzatilgan. Bu paytda davlat deyarli rivojlangan, hamma sohalarda ayollarga yo'l ochilgan, faqat oiladagi zo'ravonliklar yoki ijtimoiy hayotdagi ayollarga munosabat yetarlicha o'zgarmagani sabab bo'lgandi. Xo'p, hozircha ayollarga bo'lgan munosabat erkaklarda, oilada qanaqa? Bugun biz O'zbekistonda yagona bo'lgan ayollarga yordam markazini ochishga asoschilardan biri bo'lgan va uni hozirgacha yuritib, kengaytirib borayotgan Bibi Sara opa bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Avval ko'pchilik yashagan o'zbek oilalarida yosh ayollarning o'rni qanaqa bo'lgan? Avvalgi davrda hech kim ko'zini yuma olmaydi bo'lmagan deb zo'ravonlik oilada bo'lgan. Chunki biz buni bir qadriyatlarimizdan qolgan umid udum deymizmi? Yoki bo'lmasam ota-onamizdan olgan eshitgan oila gaplar asosida bo'ladimi? Erkaklar ustunroq qo'yilib, ayollar sal pastroq bo'lgan. Undan keyingi yillar agar eslasangiz, siz ehtimol ancha oldinroq qizlarni o'qishga qo'ymaganlar. Zo'rg'a maktabni yoki bitirgan yoki bitirmasa ham 8-chi sinfdan keyin qizlarni o'qishga qo'ymay qo'ygan. Endi shundan ko'ringki, bu tarbiya, uyni tarbiyasi, undan tashqari maktab tarbiyasini ko'rmagan va umuman hamma tomondan qisilgan qizlar taqdirini shu yerga tekkanimdan keyin o'sha uyda xizmatkor dedi, o'zini xizmatkor deb hisoblamasa-da, o'zini lekin erkin his qila olmagan va natijada shunday holatlar yuz berganki, hamma narsaga bo'lar bo'lmasga o'sha kelin yoki qiz aybdor bo'lavergan. Buning hammasi birdaniga bo'lmagan, endi eskidan qolganda sen to'g'ri o'tir yoki sen buni qil, bu seni bu erkakning ishi emas, bu seni ishing. Sigir sog'asanmi, gilam yuvasanmi, bolaga qaraysanmi, boshqami qolaversa, hamma narsa o'shalarga borib yetgan. Chunki hech kimdan ma'lumot deyarli, men bemalol o'zimning o'zimdan misol qilib aytaman, vaqtlaringiz bo'lsa ham mendan katta opam, bitta opam mendan katta edi, bir yosh, ikki yosh. O'sha opam yig'lasa ham hech kim o'qishga qo'ymagan. Va natijada kelgusida, endi bu 60-chi yillarni gapi. Uzoqqa bormaylik, 60-chi yillarda ham odamlar qizlarini o'qitmagan. Navbat menga kelganda, men otamga murojaat qildimki, ota, menga medal berar ekan institut maktabdan, men qanday qilib medalni olib, qo'llarim qavarib
ketmon chopishim kerak-da, chunki hamma ketmon chopadi, paxtada ishlash kerak qishloq joylarida deganimda ko'ramiz dedi. Biror narsani to'g'ridan-to'g'ri ayta olmadi bechora. Jimgina ketdi. Lekin ammo bu jimlik ham, jim sukunat ham qandaydir rozilik alomati deb tushundim-u, o'zimga o'zginagina ishonch hosil qildim. Masalan, borganda kasalxonalarni ko'rib, juda ham rahmim kelardi odamlarga. Keyin aytdimki, yo'q, mayli, men medsestra bo'lsam ham ishlayveraman. Natijada bu gapni eshitgan otam menga aytdiki, seni Samarqandga o'qishga yuborsam bo'lasanmi dedi. Doktor bo'lasanmi dedilar. Keyin bo'lam, mayli dedim. Lekin hech kim biz tomonlardan o'qishga bormagan. Ammo u kishi martlikka olib borasanmi dedilar. Boraman dedim. Keyin o'z keldim. Samarqandga o'qishga kirdim. Kirib borganimda yana o'sha otam. Chunki erkaklarga juda ko'p bog'liq dunyo ekan. U kishi aytdilarki, "Mana qara, sen texnikumni qizil diplom bilan bitirding, maktabni til nima bilan bitirding. Endi bu yoqda ham agar sen shuni qizil diplom bilan bitirsang, bilmayman nima qilardim" dedilar. Dedilar-da, "Bu endi o'zingiz o'ylang, suyanch. Hech narsaga nima emas. O'sha davrda keyin men o'qishga kirganimdan keyin butun qishloq ahlidagi erkaklar ko'tarilib, otamni qamrab olgan, aytganki, borib qizingizni qaytarib olib keling. Endi nimaga bizning qizlarimiz ham xohlaydi deb. Mana qar, xohlaydi o'qishni degan. Bizning qizlarimizga ham umid berib qo'yadi. Umid berib qo'yadi deb. Keyin otam martlikka olib yo'q, olib kelmayman deganlar. Men mana shularni hozir yoshim anchaga borsa ham har kun kechayu kunduz o'shani o'ylaymanda, qanchalar martlik, qanchalar inson bolasiga munosabati yaxshi bo'lgandagina, qizmi o'g'ilmi u boshqami u, lekin u yaxshi inson bo'lib nima qiladi. Endi bizning qizlar eski davrdan doim pastga urilib kelgan. Pastga degani ovqatni ham qolgan ro'zg'ordagi katta ro'zg'orlarda boya aytganingizdek oxirgi qolgan qoldiq ovqatlarni bergan yegan bo'lishi mumkin. Oldin akalaringga berasan, oldin nimaga berasan mehmonga, ulardan qolsa o'zing yeysan. Hamma narsaga chidab, o'shanga kunlikni hosil qilgan. Chunki ular biladi qizlarning taqdirida, qizlarda mana shunaqa hodisa bor. Ular biladi qizlarning taqdirida ham keyin nimadir o'zgarmaydi, baribir shu jarayonda. Shu jarayonda. Shuning uchun yoshligidan shu jarayonga tayyor. Sen kim bo'larding? Hech kim bo'lmaysan-ku. Bitta bolalarni katta qilasan, shu ro'zg'orga qaraysan, mol-xol bilan yashaysan deb shu o'rgatilgan. Hozir bizga xizmat qilyapsan, keyin boshqa oilaga xizmat qilasan. Mana shunday qilib tarbiya qilingan. Mana shularning hammasi men o'ylaymanki, mana shu ayollar eski vaqtda qizlar ham, nafaqat ayollar, sizlarning ham hech qanaqa ovozi bo'lmagan. Ular hech kim bo'lmagan. Lekin biz ulardan nimani talab qilardik? Qila olardik, to'g'rimi? Men bitta ayolni bilaman, gazeta olib o'qiyotganda kelib eri tepib gazetani yirtib tashlagan. "Sen nima gazeta o'qiysanmi?" deb. Qarang, hali kitob yoqda tursin. Mana shunday o'z nimada doirada bizning opalarimiz, biznikilar katta bo'lgan. Xuddi shunaqa oilada erkak turmush o'rtoqni vazifasi qanaqa bo'lgan, ya'ni pozitsiyasi qanaqa bo'lgan? Endi erkak kishi umuman olganda o'zi yemxash nima olib kelish uchun ular ko'proq mandalalarda ishlagan. Endi oilani boqish kerak bo'lgan. Ayol kishi ro'zg'orni yuritgan. Lekin ammo biror vaqti tikish qilishi mumkin. Mana tikadi, ko'rpa tikadi, boshqa qiladi. Lekin ammo o'ngini oshirish uchun hech narsaga ularga ruxsat berilmagan yoki bo'lmasa ajab erkaklar anatom. Ularga qandaydir bir boshqacha tuyulib qoladi-ku, unaqa qanaqa deb. Shunda men misol uchun aytib beraman. Gazeta o'qiyotganda borib, gazetada oyog'i bilan tepib gazetani yirtib tashlagan. "Sen ham gazeta o'qiysanmi, senga buyurilmagan" degan ma'noda. Buni men o'sha davrlarda ko'rganman. Qiz bolasida qaysi shartlarga ko'ra oila quradi? Endi eng asosiy qiz bolaning o'zidan ham ko'ra oiladagi ota-onalari tezroqgina o'sha qizdan qutulib qo'ya qolsa. O'zi endi bu bor narsa, butun hamma joy biladi. Tezroqgina uni bitirsa-yu, o'qimasa-yu, darroqgina uni turmushga uzatsa, o'sha joydan tinib ketsa bo'ldi. Tinib ketasan, bola tug'asan, ro'zg'or bo'ladi, ro'zg'orli bo'lasan, sen uying boshqa joyda shunaqa gaplar bilan ularni tarbiya qilgan. Ular bularga kunlikni hosil qilgan. Kunlikma 100% baribir hosil bo'ladi. Lekin ammo ular o'qiyolaman, mana o'qishlar taqiqlangan emas. Biror tomonidan unga qo'yilmagan. Ammo o'sha ota-onalar va mana
Oylavi vakumda vakumda. Undan tashqari boyagi men aytib yurganday kelib turib nimaga sen qizingni o'qishga qo'yasan deb bo'lgan jamoatdan jamoatchilik. O'sha jamoatchilik juda yomon ta'sir qilgan bularga. Voy palonchini qizi o'qishga borib falon bo'pti. Yolg'on bo'lsa ham qo'shsa ham chunki o'shani yengib chiqish uchun har xil narsalar o'ylab chiqqan. Men buni ko'p boshimdan kechirganligim uchun bu yolg'on gap emas. Tushunarli. Agar sizda shunaqa vaziyat bo'lsa, masalan, nosog'lom oila jarayoqasida turgan bo'lsa, masalan, hozirgi kunda masalan, qaysidir muammoga duch kelib, jarayoqasida turgan bo'lsa, nosog'lom munosabatdan chiqish kerak deb o'ylaysizmi yoki bu vaziyatni yaxshilasa ham bo'ladimi? Endi chiqish deganda biz har xil tushunishimiz mumkin. Chiqish deganda uydan ketib qolish har xil chiqadi yoki biron o'zini birorta ularni har xil boshqa harakatlar bilan chiqarish, lekin agar u ayol o'sha vaqtini o'zida, o'sha o'zini ota-onasi ham eshitmagan vaqtida eri har kuni uni xurlab nima qiladigan bo'lsa, uni bugungi kunda uni o'zini yuqoriga ko'taradigan uslublar bilan ishlash kerak u ayollar bilan. Chunki o'zini rivojlantirish. Endi qarang, o'sha ayol o'ylaysizki, o'ziga yuqori baho berolmaydi-da. Agar u o'ziga yuqori baho berolganda, bu birinchidan tushmaydi o'sha holatga. Ikkinchi, o'sha holatdan chiqib ketish yo'lini ham yaxshigina boshqaradi, chunki hozir juda keng kengaygan-ku bu masalalar. Avvalgidek. O'shani uchun, o'shani o'zini nimasi chiqmaydi o'zidan. O'shaning uchun bizlar hozir yangi o'zimizni kelajakda o'sha qizlarni men o'zimni juda ham hozirgi bugun bitta loyihada ishlash xohlayman. Mana qizlarni erga beryapsiz, boryapti tibbiyot ko'rigidan o'tkazyapmiz. Yigitni ham, qizni ham. Lekin o'tkazayotgan ular bilan birdaniga o'tkazmaslik kerak. Mayli o'tkazsin, ular sog'lom. Lekin ular bilan juda ko'p suhbat olib borish kerak. Kim olib boradi? Bu hozir meni o'zimda muammolar, anvolarimiz ko'p tuzumlar. Ularni ancha bir necha oy ichida ularni o'qitish kerak. Zamonaviy nima bilan? Chunki o'qimagan bo'ya aytganimizdek, o'qimagan ayol, hech joyda ko'rmagan ayol u bugungi kunga ham javob bera olmaydi. Hozir hech kimga sir emas, hamma media tarmoqlarida tarqaladi. Masalan, ayollarning huquqlariga o'sha ayollarning huquqlari himoya qilinishi boshlagandan beri ayollarga bo'lgan zo'ravonliklar ham, ular bilan bo'layotgan holatlar ham keng yoritila boshlandi-da. Masalan, o'zini ayolini pichoqlab o'ldirgan erkak yoki ayollarni endi faqat o'zini emas, bolalari bilan birga o'zini joniga qasd qilayotgan holatlari bor-da. Bunaqa holatlarga qanaqa qaraysiz? Bu endi hech kechirib bo'lmaydigan holat. Kechirib bo'lmaydigan holat. Agar inson o'zini hurmat qilgan, o'zini tuta oladigan odam hech qachon bu ishlarni qila olmaydi. Bu holatlar chorasizlikdan bo'lishi mumkin deb o'ylaysizmi? Mumkin, lekin o'zini tuta olmagan odamlar bo'ladi-ku. Mana paloncha zo'r odam ekan, har qanday nimada davrda o'zini yaxshi tutadi deydi-ku. Endi biz masalan xabarlardan birida aytilganda o'sha bolalari bilan tashlab yuborgan ayolni eri boshqa ayolga uylangan va uni uysiz qoldirgani uchun bolalari bilan u ayolni hatto o'zini oilasi ham qabul qilmaganda bu paytda u ayolni o'zini tuta olmagan deyishimiz mumkinmi? Yo'q, ayol to'g'risida ketmayapti gap. Erkaklar to'g'risida aytyapmiz biz. O'sha erkak nima uchun buni qilyapti? Endi boyagi aytgan yuqorida ham bitta joyda aytib o'tdik. Ayollar butun hayotda umuman shunday berilganki, sen o'sha erkakni xasmisan. Sen bolani onasisan, qaramsan o'shani. Keyin u seni boqadi dedi. U ayolda yana shunaqa miyasida shunday fikr paydo bo'ladiki, uni o'zi ayollar juda erlariga bog'langan va ular uni yaxshi ko'radi. Hech o'ylamayman. Sodiy tomonlar ham boshqaruvchi erkakda shuning uchun bog'langan bo'ladi. Bir choyni olib kel. Endi mana ko'ramiz. Yoki mana buni qil, mana senga shu deydi. Yoki bo'lmasam, ey yaxshi turaver. Men boshqa sendan yaxshiroq topdim. Mana shularda ular bitini boya uyalmasdan yuziga gapiradi xotinini. Mana bular bu uni haqiqatan u ishonadi-ku yeriga. Ichiga solgan bo'lsa, ikkinchi tomoni uni haqorat qilgan baravar. Oddiy gaplar ham haqorat tuyuladi-da.
Haqiqatan ham uni yillar davomida aytib kelgan bo'lishi mumkin. Singib ketgan. Har kuni ham singib ketgan, lekin boyagi oxiri qaraydiki, boshqa yo'l topolmay qoladi. Chiqadigan yo'lni topolmaydi. Endi borib nima qilolmay, u ham noto'g'ri yo'lga keyin kiradi-da ayolim. Chunki o'zini o'zi yo'qotib qo'yadi. Keyin nima uchun bolalarini ham bo'ladi? Sababi bolalarim ham o'shanga qolmasin. Yana shu erkakka qolmasin. Qolmasin deb, degandek qilib. Siz bilishimcha har xil turdagi zo'ravonlikka uchragan ayollarga boshpana yaratgan yagona insonsiz hozir O'zbekistonda. Bu ishni boshlashingizga nima sabab bo'lgan? Men institutga kirdim. Institutdan keyin otamga so'z berganimdek qizil diplom bilan bitirdim. U bitirganimdan keyin institutda ishlashim kerak. Ishlab borib professorni oldiga yo'llanma bilan kirganimda u kishi aytdilarki, juda yaxshi odam edilar. Qizim seni shu kuyganlarda olay degan joyga yuboraman dedi. Aytdim, yo'mi eqib bormay, meni boshqa ligasiga o'pka kasallarga borsam boray, eqib bormay dedim. Chunki ongsiz ravishda gapirdim. Qo'rqdingizmi? Qandaydir xillarga praktikaga borganda ko'rardim-da. Keyin rahmim kelardi ichimdan juda ham ichida olmasdim buni holatiga. O'shanda ham bordim, juda qiynaldim. To'q ko'rganimcha juda qiynaldim. Keyin erta juda ko'p uzoq ishladim. Endi uyga ketaman. Boyagi ayollar yotibdi nimada? Pastelida. Ular odamga muhtoj. Inson bilan muloqot qilishga muhtoj. Keyin ketaversam, qachon kelasiz? Ertaroq keling derdi. Chunki men ularga yangiliklar olib kelardim. Televizor ko'rardim-da. Ana qilardim. Ish qiluvchilar bilan munosabatim juda yaqin bo'lib ketdi. Keyin davolar ayollar bilan. Ha. Keyin ular keyin mana bu mustaqil bo'lgandan keyin O'zbekiston bizda Samarqandda birinchi marta sabr degan tashkilot nodavlat tashkilot ochib ko'p boraydim-da hokimiyatlarga borardim. Opa keling shu ayollar bilan ko'p ishlagansiz. Ayollar telefon qilganda javob bering deb oldi. Keyin erta keyin ko'proq o'qitish bo'lardi seminarlar. Seminarda chet eldan kelganlar o'zimizdan agar mobada siz nimani xohlaysiz kelgusida deganda bitta so'z bilan aytardim. Agar menda imkoniyat bo'lganida men o'sha ayollarimni olib kelib ularga erkinlik berardim. Chunki kasalxonada yillab yotsa kasalxona tasarruf qilib buni bunday qo'yma. Nimaga u aynan u ayollarda shunaqa olib kelib boshpana berishni xohlagansiz? Chunki ular qiqqida borishi kerak. Ularda na boyagi ahmoq eri oladi, oilasi, na o'zimizni udumlarga ko'ra qiz boyagi jabrlangan ayolni ota-onasi ham olmaydi. Ular o'sha o'zini yoqib yuborgan ayollar ichidagi ayollar bo'lganda. Endi ehtimol shunaqasi ham bo'lgan, har xil chandiqlar bo'lgan. Ularda tashqi ko'rinishlari boshqacharoq bo'lgan. O'shalarga joy qilib berardim-da, olib kelib o'shalar undan oldin hokimiyatga borardim. Nima Samarqandda anular bor edi. Ikkita yotoqxona bor edi. Oyoq kiyim tikadigan obuna fabrikani yotoqxonasi, chunki kim yotmasiz bo'shroq edi. Keyin bittasi nima kiyim tikadigan bor edi, 8 mart degan. O'sha keyin o'shalardan menga ikkita xona berardi. Hokimiyatam. Chunki o'shalarni bichib-bichib etib qo'yardim bir hafta. Erkin yashanglar mana senga uy. Biz yashab ko'rganiki deb. Endi uni men hozir aytib bo'lsam o'zimni yuraklarim ezilib ketadi bu holatga. Mana shular meni unga tutadi-da o'sha holatlar. O'sha uchun jarayonga kirishingizga. O'shani. Keyin birinchi marta imkoniyat tug'ilib qolganda 4 ta kravatga Qizil Yarimoy jamiyati 4 ta kravat berdi. O'zim joyini topdim. O'sha 4 ta ayolni olib keldim-da keyin o'sha yerdan. Mana shu birinchi qadamlarim shu bilan boshlangan. Chunki haqiqatan ham ular ovqatini nima xohlasa, ana bor, o'zing pishirib ye. Xohlasang uxla, xohlasang tur, xohlasang cho'mil, xohlasang ko'chaga chiqib kel. Mana shu buni ayollar uchun mening ayollarim uchun erkinlik deb o'ylardim-da. Erkinlik ular doim ana bu qayerga boryapsan, nima uchun chiqyapsan, joyingdan qimirlama yoki unday bunday juda ham nima g'ashiysa tegib ketadigan kuni bilan boyaglarni bunday qarasangiz ustidan xuddi birov hukmronlik qilgandek bo'lardida. Shuning uchun ular o'zlari ezilib ketgan ichidan. Ularga keyin bolalarini ko'rmaydi, ko'rsatgan olib kelib ketishi mumkin. Ularga keyin buyoqqa bolalari bilan olardimda. O'zim bilan bolalari bilan. Menga bir juda katta rahbarlar Toshkentdan kelib savol berganda, nima ayollarni bolalar bilan olasiz degan juda uzoq oldin edi.
кейін шында әткендім ке, ноғырон бұгенде ем айылла боласын ташымайды. Она лиг михлы шүнчалар күшілі ке, у ноғырон мы, у бошқа мы, қачан қаранқаны, бір орта айыл көчеді ұтырмайды да, ұтырген айылыны тізастем, екіте болады бор. Маны шыларды түшінтірардым одамларға, чүнгі одамлар айылларға емі мұнасабат кәпірмасын. Бұлар қанақа айыллар, мауынақа бұғадасын көтеріп ұтырыпты дегендерге, сауарларға жоу берардым да. Чүнгі олар өз-өзден ұтырген емес. Оларым яқша айыл кетерісті құқылайды көдерінім. Маны шыны үшін, бірінші марта түртті кені кроватке, жұртті көйкеге мүлжеліп оген бұлсай, кен-кен көпейіп кеттік. Ha, hozir ko'rib chiqishim bo'yicha sizlarga bo'lgan e'tibor oldingidan kuchaygan. Shu o'zi harakatdi, lekin siz boshlagansiz. Mana shu harakatingizni qo'llab-quvvatlab, mana ancha kengayibdi. Hozir aynan qanaqa muammolar bilan kelishadi? Mana hozir o'sha an'anaviy o'zbek jamiyatida, o'sha Samarqandda bu markaz. Samarqandda an'anaviy o'zbek hayoti hali ham oilalarda davom etayotgan hayot. Hozir ham zo'ravonlik to'xtamagan. Zo'ravonlik bilmasam endi hozir uni to'xtatish yo'llariga kirib olganmiz. Har bir tashkilot zo'ravonlik yoki qaynonaning zo'ravonligi yoki erin ko'proq erining. Chunki qaynona kelgandan o'g'liga chaqib beradi, u natijada uni uradi, u jarohat bilan kelishi mumkin. Ko'p jarohat bilan keladi. Bo'lmasa bolalari bilan ham ko'chaga chiqarib tashlaydi. Bor ket onangniki, uningki boradi olmaydi ular. Chunki yerda 2 tushda kelinlar bor. Qayqa boradi deydi. Hozir bitta ayol 3ta bolasi bilan eri juda ko'p urar ekan va juda ko'p ichar ekan. Hech o'zi ishlamas ekan. Va natijada juda ham jonidan to'yib ketib, bola bilan yig'lab kelyapti-da. Hozir biz ular bilan shug'ullanamiz shunaqa nimalar bilan. Hukumat ham yordam beradi ular bilan shug'ullanishga. Ammo baribir bu narsa hali to'xtamagan. Tushunarli. Bu munosabatlarni hozir aytsangiz o'sha eri o'rgan yoki qanday narsa chiqarib yuborgan o'sha uydan deb gapiryapsiz-ku. Biz bir oy oldin ishxonadagi xodimlar bilan spektaklga bordik-da. Spektaklni oti o'sha tomoshani oti andishali kelinchak ekan. Andishali kelinchak degan spektakl ko'rib o'tiribmiz. U bosh qahramon yosh kelinchak shunaqa xizmat qilyapti. Endi butun oiladagi hamma oila a'zosini ko'yini olishga harakat qilib, anu qaynonasi shunaqa uni kamsitib tashlayapti, shunaqa qattiq tegyapti-da. Kelin o'shalarga xo'p bo'ladi oyijon, kechiring oyijon, faqat yodlab olgan gap shu ekanda, xo'p bo'ladi oyijon, kechiring oyijon ekanda. Ish shunaqa qilib vaziyatdan chiqyapti-da. Keyin qo'shnilar aytishyapti, nima kelini hatto uyda ovqat yeyolmaydi, yashirincha nima non yeydi, anhorga borib olib deyishyapti. U xo'p bo'ladi, kechiring deyish bilan u unga berayotgan ani nima deydi, agressiv munosabat u hech qatki yo'q bo'lib ketmaydi. U boshqa joyda o'sha narsani chiqaradi kelin. Endi boshqa odamlarga yomon ko'rinadi. Keyin aslida spektaklda oxiriga borib bildik, hamma qilayotgan yomon munosabatining sababi kelini ani vaqtida bola tug'mayotgan ekan. Siz o'g'limdan ajralasiz, o'g'lim ham boshqa nima kelin olib beraman desa, o'g'li ham xursand bo'lyapti-da. Bu qanaqa oila? Bu qanaqa? Biz shumi oila? Bizni shu katta qilgan jamiyatni bizga tayyorlagan oilasi shu paytgacha shu oila bo'lganmi shunda? Endi qaranglar, yana yuqoriga boyagi aytgan gaplarimizga qaytamiz. Hali bular ildizidan tayyorgarlik yo'q. Qo'porilgan yo'q edi. Qo'porilgan yo'q. Chunki maktabga men bir joyga anonga bordim, uchrashuvga bordim. O'sha joyda maktab bolalari bilan suhbat qildik, kichkina bolalar bilan. U kichkina bolalarda hali ham o'shalar bor. Endi ular o'sib erkak kishi bo'lib yetishadimi? Erkak ulardan nimani kutish mumkin? Ana shuning uchun hali bizda juda illat kuchli. Ular bilan juda ko'p ishlashimiz kerak. Bitta yoki qonun, yoki bu qoida, bu nimalar qarorlar bilan ularni yengish juda qiyin. Shuning uchun ular bilan ko'proq nima so'raganda, nima qilmoqchisiz desa, men bularni yoshligidan o'rgatish kerak gender tenglikka. Yoshligidan. Mana hozir ro'zoringizda bolangiz, ikkita qiz, bir qizingiz, bir o'g'lingiz bor. O'g'ilga aytasiz, "Voy, sen meni nimam? Mana shu hamma joy saniki. Bu sen juda zo'rsan." Ehtimol o'zimiz ham aytgandirmiz. Eski vaqtda aytilgan. Lekin bu qiz birovni xasmi bu ketadi. Senga hech narsa yo'q. O'sha joyda boyagi yo aka yo uka
unga nisbatan, boyaga nisbatan yaxshi munosabat qilmaydi. Ketadigan odam ekan. Ketadigan odam ekan. Keyin u nima? U konkurent emas u. Nash konkurent ham hisoblamaydi. Aktiv konkurent bo'lolmaydi qiz bola. U ketish kerak. Endi qarang, u yerga tegib ketdi, qaytib kelyapti, mana kelolmaydi ham da bu bechora. Yana o'sha oilaga kelish kerak. O'sha oilada qanday u kun ko'ra oladi? Mana shu juda katta muammo. Chunki borgandan keyin mana hozir yana bitta ayol to'g'risida aytib beraman. U bizda turyapti. Ota-onasi bilan turmayapti. Ota-onasining hovlisi bor. Nima emish? Ikkita kelin ham turar ekan yoqda. Ularga kun bermaydi deydi. Mana shularga qarasangiz, bizda hali juda ko'p muammo bor. Juda ko'p muammolar bor. Biz nafaqat hukumat, biz ishlaymiz, bizni tengda boshqalar ishlaydi. Shu bilan ishlayapmiz va umuman olganda u ayol mana qiz bola bizni fikrimiz ma'lumotli bo'lishi kerak. Keyin muomalani ham o'rgatish kerak. To'g'ri muomala. U agar uni ma'lumot o'zini himoya qila olishni o'rgatish kerak. O'zi agar u o'qinishli bo'lsa, u o'zini himoya ham qila oladi va odamlarga munosabat ham qila oladi. Chunki ko'ryapti, konkurent odami oldida o'sha qaynonasi. O'sha faqat xub ona, xub degan bilan ham ish yurishmaydi. Aybdorlik hissi bor va minnatdorlik. Aybdorlik hissi ham yo'q. Aybdori yo'q. O'sha bilan bu jim qilaman deb o'ylaydi-da. Jim bo'lib qoladi deydi. Endi boya yigitlar nima? Hukmron. Xohlasa tipi bo'ladi, xohlasa boshqa. Xohlasa boshqasiga uylanadi. Boshqasi uylanadi, juda ko'p. Endi bizning mana tajribada juda ko'p. Juda ko'p ularda. Hozir endi juda uzoq juda kirib ketganmiz-da. Ularni hammasi bilan hali borib-borib endi bugungi kunda lekin men juda xursand tomonim ayollarga o'qishga kirish juda qiyin. Qiz bola uyda hamma ishni qiladi, to'g'rimi? Lekin hamma ishni ko'proq qiladi. Yana o'qishga kirayotgan vaqtda ehtimol bali yetishmay qoladi. To'g'rimi? Aynan narsalarda. O'g'il bolaga repetitor oladi. O'g'il bolani zo'r o'qitadi. Qiz bola hech narsa emas, kirsa kirar, hozir bugungi kunda. Kirmasa ham hech narsa bo'lmaydi, sen bo'lib o'rgatdi. Chunki ularning nazarida bo'lajak ona uni vazifalar tayyor turibdi kelajak. O'qishga o'qishmasdi. Sizlarning boshpanalarga kelgan ayollar bilan anaqa aynan qanaqa tartibda ishlaysizlar? Birinchi bizda sotsiolog degan ijtimoiy ishchilarimiz uni qabul qilib oladi. Qabul qilib olgandan keyin u o'zi boshqa kayfiyatda keladi u ayol. Yig'lab nima qilib kelgandan keyin unga psixolog kerak bo'ladi. Uni psixologlar ishlaydi. Keyin uni bilan so'ragandan keyin uni bilan agar tibbiyotga oid biror joyda mana urgan, ko'kargan yaralari bo'lsa, uni tibbiyot xodimi qaraydi unga. Va keyin eng borib keyin yuristlarimiz bor. Yaxshi yuristlar. Keyin ular yuristlar uni dardini eshitadi. Nima bo'lganini olib boradi va shunga qarab keyin birdaniga agar jarohat olgan bo'lsa, jarohat bilan birdan ekspertizaga olib boramiz. Ekspertiza unga qog'oz beradi. Shunday hollar borki, ekspertizaning qog'ozi bilan hech narsa demay yana uyiga borib o'tiradi ayollar ham bor. Chunki o'zi xohlamaydi, oilasini buzilishini xohlamaydi. Mana shunaqalar ham bo'ladi. Hammasi bu. Bir xili bo'ladi. Bitta ayolga aytyapmiz, shunaqa eri kelyapti, kelyapti. Biz o'zi anonimniy. Qandaydir bizning adresimiz bo'lgan, kelaveradi. Nimaga? Keyin aytdiki, yuristimiz aytdi, opa, u eringiz hech qo'ymayapti, siz bilan yarashmoqchi o'xshaydi dedi. Keyin aytdi, agar meni onam yo'q, agar shu meni o'lishimni xohlasangiz, mayli meni olib borib qo'yinglar. Nimaga? Onamni oldi qabristonga o'taman undan ko'ra dedi. Keyin agar uni ichini aytib yuraversangiz, juda ham dahshatli narsalar bor-da. Biroq qandaqasiga oladi. Ikkita odamni ko'rdim, erkakni ko'rmadim. Bitta erkakni ko'rdim va ikkita ayoldan eshitdim. Katta pichoqni ko'tarib, o'sha xotiniga o'sha pichoq bilan ugrajatma deydi. Qo'rqitadi. Qo'rqitgan. Qo'rqitish. U juda jonini olib qo'yadigan. U erkak uni nimani ta'sirida qilgan yoki birorta odam ta'sirida qilganmi uni? Urushadi-ku. Misol uchun uni urushgisi kelsa, uradi, uradi, agar jim o'tirmasa, umuman olganda yoki ikkinchisida sen buzuqsan, sen palonchisan. O'sha qishloq ayoliga hamda. Keyin bitta eng qiziq narsa bo'ldi. Ikkita o'g'li bilan kelgan, o'g'li bilan ko'chaga tashlangan chiqarib.
Кин оғлыдан сұрадым. Яқшы бола екенсің, оңға кірген бола. Онасы ем, еш кім ештімей апты. Өзен ма бұған сілеген? Еш шумай апман. Оп кеген одамлар босқыша кепірады, оның босқыша кепірады. Отайыны көрмадым, дедім. Кешіне дедім, бірден әге еқла барды. Еқла барды, неме еқлайсан, дедім. Әйті, әр күні үйімізді шынаққы жан-жан. Дадам, ішіден бітті бір үйке кияды, пижама. Оны ішіде дедім, анымынша пичоқ бар, деді. Әр күні кешқұрын келеді да, онамды ұрып, кейін пичоқты көрсатады, деді. Қарайын, болалар әйті бір епті да. Кейін, мен шуларға қараған езді, демек, ұй жойдағы бүген жан-жарларыны теге, йоқ да, теге арасы йоқ да. Бұрау үндей дейді, бұрау үндей дейді, бір пастан кейін. Ирі қотын дейін ұрышы, докар ұмалының құрышы деген мақалымыз бар көп, өшенге ебарып, яна бейчаруда яшап кетті ұратты. Бұл асылды психологлар демек, айоллардан әм көрі бірінші ұларды болыларыға, ерлеріге керек екен, де? Енді қарайын да, қозыр шында болады. Лекен біза мен бір мандуға бордық, Молдоваға. Молдоваға бордық, мен үшін тәжірибе алмас үшін. Өшірді мен жүді көп яқшы нәрсе оғаным. Оларды алоқыда поликлиникеге ұқсаген жой, болаларын бірінші болып сұрақ қылар екен. Соф. Оны бола берер екен. Доғыры, малыматты. Малыматты. Кейін ол бірінші этажда бітті психолог бола білен кепләшер екен, и боланың өзіем олады да. Бұл бояғы жабырланады. Оны өзінен шықар болыш керек, оны сұраш үшін 5-6-та мұтахасыз типеда тұрар екен, мақсыз телевизорлар бар күйін қойар екен, оны көрсатар екен, өшерді бұлар асыл мақсадын біл болар екен ойладағы да. Енді мен ойлаймын ке, біз көріп келдік, біз бар бұны кіргізамыз, өзімізді болалар бұрынан ішламақтысылар. Ішламақтысымыз. Қазы бітті айолға етепмін ке, сен болалар үшін өш, болаларды ал оқыда шығырланыңдар. Чүнкі ұ бола бір өмірге ішіге олады да. Қаттықтырама олады. Машына қоқалатларым болады. Кейін, яны бітті айтамыз ке, көргеннен кейін зорауанлығы отасыда көрді ме, оны еш кім айтмайды, еттеге одан бөріп, кәтті бөлгенде зорауанлық қымайды. Күш ұяста көргенін қылады. Үргетілгеніні көргенін қылады. Өшен үшін көпірақ болла біленім, шығылланышымыз керек, деп ойлаймын. Әсізді шы қорқағылык зорауан қып қойсы керек. Бас қаларды. Чүнке, тұғыры айтасыз. Чүнке өшен құрқып яшайды. Құрқып яшайды. Мен бір әнонге барсам, кәшкенігіне бола, кәтті мәктепті ұнмада. Айты епті ке, сіз әкемді ұнмасы болды, үшірашу, юбилей бақты дейді. Өші мәктеп так ұнмақыген екен, бұлашқа қоп кетті, ұ бола менге сұры епті. Ө күші бір ортаны ұрар мұнды, қарайында. Демек, оны үйді дойым, онасын ұрады. Доғыры ма? Ұрар мұнды, еш қыз болаға тегінар мұнды, опа сіңділер сіздерді ұрар мұнды депті. Бүтім, йоқ, ең яқшы қысуаты шүйді ке, онаны яқшы көргенлігі үшін қыздарды амасын яқшы көрарды дейді. Бізге мұна сабады жүрі яқшы еді. Кейін неме кәді епті? Мәттепен ке, она қыз болы, ертегі она болады. Онаны қозырдан жабырлаш керек емес, қозырдан яқшы көріш керек. Қиын бүген вақытта, өші сенгілей ме, опай ме, оны құтқарыш үшін сұрар бор көрдіп. Демек, мен үшіне сүшіндім ке, балалар жүді рухиятыға, емін тасырқылар екен үші ойладаға мұқыт. Мен үші үшін бояғы балаларым иқтимал онасын әйтеп таша орды, баласы бұлан ташла орды, екен яқында болды, біз Самарқанда. Екіте баласы бұлан онасын ұзындар кәналға ташлаға яқында болды. Мәне үшін әрсілер білін үшілей әпсілер көп, сілерден әм сұрылады, қанықы кәмчіліклер бар, сілер сілерінің фаулет еледен кеп чықып, айолының құқыны қымай қылыш бойынша қонынлар қабыл қылынды, оқырға елерді. Айол... Қанықы үлдіз өткен, яны да үсті үшіләш керек бөген қанықы мәселелер барды бөлесіз? Енді қарайын, ғазір бүгінгі күнді яңге материал чыққан, ескі вақыт еркейлеріміз жөге кетмеген, дұры ма? Калқозды бұсыям ішіліп еткен, ғазір кеткен, ота онасы ке бойы боласы бұлан қоттының ташып кетті епті, өкші бұры епті еғді, енді иқтимал үйләні бол епті ма, өкі мүн кеме епті ма, бұламы бормайды бойы қоттыныға. О қоттын нема қылады, жүді қиналады да, немасыз. Өшаны үшін берді бұлар кейін чықып кетады. Борады отан онасы неке, отан онасы қайтарады. Машиналар үшін, білмадым, миграция яқшы бізге. Чүнгі біздің бойырақ боламыз, дәулетімізге пұлап кірады. Лекен
Ama bu kadın şunca vakit taşıp gitiş, oya bola bilen kadını cadı gördüğümüz değil de baya kemperlerdi. Uzun uzun şu derecede yok. Kaynanası mı? Kaynanası. Yok ki kaynatasını. Ben şuna kılıp makıldı. Kaynanasını kolu getişip git yaptı. Bunlar böyle de... Şimdi o kişi Türkiye'ye bir tası boya yaptı. Türkiye'den üyeleni yaptı. Türkiye'deki kilim bulaga yok yaptı. Şimdi bu kere gelmezken. Bizge gerek, onge gerek yemezken. Çünkü oğlu yakı bor yaptı. Şimdi ne vakit yaptı kilin? Kilin bolalarını taşlayıp Türkiye'ye git yaptı. Çünkü cahil bilen. Çünkü başka. Şimdi şu yerde yem, yok, benim gitiş hareket kılıyken de bizge şu yaptı değil mi? Şuna kadar psikoloji halatta şu anda. Cüda kub bunlar şimdi. Kaçı birini? Yana bitti. Uycay masalası hakkında yapışkanı. Karan, boya yukarıda etmokçı bugün yapmış ki, bunlar avvalları oğluya adamlar uykulu bir arada da havlunun en sık kısaklar diyeyim. Havlunun turuda yok ki Allah'da bir de yer olardı da onu oğluya kılı bir arada. Şimdi o oğluya kılı birgen uyunu yiyem o ota ona uzge oğlu yaptı. O kişinin nomi de. Lekin o oğlunun nomi de uyu yok mu? Kelin diyeyim ki sen onu yaptı mı? Küçede kolu yaptı mı faktiski? Ondan taşkarı. Eğer bana bize su deyip su deyip buramız. Sütte üylerde kadastır yok. Kadastır bulmasa o üy, bana hazır uşağı boya piçok kurtarken erkekten hiç masa orada bir ağımız deyip yürüdük. Çünkü üy bor, kadastır yok. Onu kadastır buluşu bizim ayollarla kulaylıkı uşağı üyge uşağı bulup kıradı. Ondan taşkarı bana hazır eskilerde hem biz ota babalarımız deyip bulgen. Bana bu çocuğu seninki, bana bu çocuğu seninki. Bilmiyorum hazır ne kadar yok mu diyeyim ben. Şimdi ben yok ki kızlar kopyayıp gitken mi? Gelin dikim mi? Yok kızlar sonra, oğul balar sonradan kem. Lekin kem, nüme geldir, nüme geldir. Cüda hor bugün kızlarım kopta. Uşalar diyem ihtimal var bir şugullanamız. Hükümet bile bir geldikte. Şimdi biz adı bir zaman var bir etmesem doğru noşkırçılık bulmasın. Biz cüda kıynalgenmiz 16. yıl geçe, 17. yıl geçe. Yangi konun var ki. Ana uşak yangi konu bizge hazır bayrak. Hiç kim bizge hazır, sen nima deyapsan, sen nima bu ayolla bilen şugullanasan, nima bunga qilyapsan degen odam yok. Borsa yordam bergisi keladi ularni. Yordam bergisi kelgandan keyin bizni yaxshi qabul qiladi-ku. Biz ular bilan ishlashimiz kerak. Yana-da ishlagimiz keladi, yana boramiz. Demak, shu bayroq qilib yurgan qonunlaringizga biroz qo'shimchalar kiritish kerak ekan. Boshqa masala. Hozir endi kirgizyapti. Mana 17 emas, 18 yoshga o'tkazdi. To'g'rimi? Bu ham yaxshi narsa. Qiz 17 yoshdagi qizdan yana 1 yilda uni 10ga oshdimi? Ozroq ish bo'lmaganda ham. Yana ketaversa yana ko'riladi hali bu narsalar. Qandaydir hamma yaxshi. Nima gadir raqma xursand bo'lib ketaman da chunki biz buni ko'rmaganmiz. Bunaqa sharoitda. Ammo yanada shu kamchiliklarni yo'qotish uchun harakat qilishimiz kerak. Aynan mana shu jarayonlarda, hozir jarayonda bu bo'layotgan voqealar ham, hodisalar ham shunaqa zo'ravonlikka duch kelayotgan ayollarga yoki qizlarga qanaqa tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Birinchidan ular o'zlarini oqilona tutishni xohlardim. Agar shu zo'ravon er bilan yashab bo'lmasa, uni yo'lini ko'rish kerak. Mosh to'g'ri, kerak bo'lmasa ajratish kerak. Yasha olmadimi ketadi. Endi men yana bitta gap aytaman mashinangizga. Nimada yana nimada ko'rdim Moldovada? Maxsus poliklinika, juda katta poliklinika, ana shu zo'ravonlarni tarbiya qilar ekan. Zo'ravonni biz tarbiya qila olmaymiz. Biz bechora ayolni faqat ko'nglini ko'tarish, yoki unga yordam berish. Lekin zo'ravonlar bilan hech kim bunday bittakdan milisalar shug'ullanmasa, yo'q. Ularda shunaqa ekan. Zo'ravonlikdan shikoyat qildimi shuni xotini, o'shani olib borar ekan, uni o'qitib 6 oy o'qitar ekan. Erkakdi. Erini agressordan. Agressor deydi-da ular. Zubza zo'ravon deymiz. Shu zo'ravonimizni o'qitar ekan, o'qitgandan keyin borib har haftada borib o'qib kelar ekan mana bu. Hamma bizdan ota-onasidan olmagan gaplarni hammasini olar ekan, chunki zo'ravonlik mumkin emas ekan. Undan keyin agar mobada bo'ysunmasa, qamab qo'yar ekan. Oddigina yo'li bor ekan qamab qo'yish. Endi kimlar shug'ullanar ekan? Qaysi doktorlar deb men vrach bo'lgan uchun qisqasam psixiatrlar. Demak, erkaklar yoki har xil sabablarga ko'ra psixologik tomondan buzuqdir.
o'shani yaxshi tarbiya qilar ekan. Men juda ham xohlardim bizda ham shu erkaklarimizni o'qitsa. Ayniqsa shu o'qitsak, tushuntirsak. Endi lekin hozir bizning yuristlarimiz bor, chiqib erkaklar bilan shug'ullanyapti. Lekin baribir bu yo'nalishda ham xuddi bolalar bilan ishlashda yo'lga qo'yish kerak. Yo'lga qo'yish kerak. Erkaklar bilan ishlash. Eng yaxshi yo'llari shu. Keyin mana bu yana kelinni aytayapman, yana bir marta qaytaraman. Kelinlarni erga berguncha juda ham aktiv bizlar faol bo'lishimiz kerak-da. Mana kim mahalla boshqalar ham faol bo'lib, o'shani ro'zg'orga kirib borishimiz kerak. Mana kelin bo'lib qolguncha kelin bo'lyapti. Kelin olyapti ekan, yo kelin qilyapti ekan. Mana shu borib o'rganishimiz kerak-da. Chunki indamaymiz taqdirga bor. Shu seni taqdiring deb tashlaveradi. Shu uchun juda ko'p ishlashimiz kerak. Demak, hurmatli ayollar, qizlar, e'tiborli bo'ling, o'zingizni hayotingizga befarq bo'lmang. Mana mutaxassisimiz ham aytganidek, sizga zo'ravonlik qilayotgan shaxsni siz tarbiya qila olmaysiz yoki o'zgartira olmaysiz. Sizni oldingizda faqat o'zingizni rivojlantirishingiz, oilangizni saqlab qolishingiz yoki boshqa yo'lni tanlash imkoniyati bor, xolos. Sog' bo'ling, podkastni keyingi sonlarida ko'rishguncha.